Assalomu alaykum. Ko'rib turganimizdek, Toshkent anchadan beri kiymagan oppoq liboslarini egniga ilib, o'zini ko'z-ko'z etayotgandek. Hatto yo'llarimizga oqliklardan poyandoz yozgan misol, asta-sekin qadam bosib, ishga keldik-ku, mana ijodiy guruhimiz bilan birgalikda yo'lga otlandik. Albatta, Toshkentni bahor yashilliklariga burkangan holatida yoki qip-qizil atir gullar bilan o'zini namoyon etayotgan paytda va kuzning kamalak ranglarini o'zida jo etgan holatida ko'p bor ko'rganmiz. Lekin shu bilan birgalikda Toshkent nafaqat fasllari bilan, balki bosib o'tgan tarixiy yo'li bilan ham e'tiborga molik. Demak, bugun Toshkentning tarixiy yo'liga bir nazar tashlashga urinib ko'ramiz. Aytgancha, bilasizmi, hatto eng zamonaviy deya tilga tushgan Toshkent City'da ham tarixiy obidalar borki, bu o'zimiz uchun ham qiziq. Xalqimizda ajoyib an'analar bor. Masalan, qish faslidagi ob-havoga qarab yozning qanday kelishini aytib berishadi. Ya'ni qor yog'di, don yog'di degan kabi aytadigan bo'lsak, bu yil yoz salqinroq, suvga boy keladi. Bu degani ekin tikillar mo'l hosil beradi. Dasturxonlar to'kin sochim bo'ladi. Mana shunday xayollarni ko'ngildan o'tkazgan holda Toshkent City'ni aylanib yurib, tarixiy binoga yetib keldik. Uning salobati yangi zamonaviy inshootlar ichra alohida ko'rk berib, o'z o'rniga egaki, go'yo to'yga otlangan, kelishgan chiroyli bo'y yetgan yigit orasida oq yo'l tilab duo berayotgan oppoq soqolli Mo'ysafidga o'xshaydi. Uning saqlab qolinishi va shu holatga kelishida ezgu niyatli insonlarning hissasi alohida. Yil hukumat qarori bilan shuni qaytadan restavratsiya qilish yuklatildi. Bu joylarda qayta yemirilmasligi uchun fundamentlaridan boshladik. Yillar davomida o'zini holatini yo'qotgan qishlarda qaytadan zamonaviy restavratsiya qilib shu holatga keltirdik. Kelib turgan paytimizda endi bu joylar ancha xarob bo'lgan, g'ishlar to'kilgan, bu devorlar yorilgan bu tomonlar. Bu yog'och ayvonlardagi ayvonlari ko'chib ketgan. Tomlar ochilib ketgan, kimikalari ancha eskirgan endi asr davomida bo'lganligi uchun. Lekin shu bizga berilgan vazifa bo'yicha bu narsalar eski holatda olib qolishga, mana shu ko'rib turganlardek, bu ayvonlarda naqshkorlik, yog'och o'ymakorligi qo'qon ustalari orqali qildirib, g'ishlar ham o'z holatida qoldi. Bitta qurilish ishlari emas, faqat ta'mirlash ishlari. Tomlar ham shu eski holatda tunika bo'lgan vaqtlarda, endi biz hozirgi zamonaviy materialdan, lekin o'sha tarixiy holatda ko'rinishini shu holatda bajardi. 2019 oyida ishni boshlab, 31 avgust 2019-da shuni joyda foydalanishga topshirdik. Aytyapsiz, bir asrdan oshiq, 100 yildan oshiqroq umr ko'rgan inshoot deyapsiz-da. Mana hozir siz Toshkent City'da boshqa qurilishlarni ham qurdik deyapsiz. Ular ham shunaqa dosh beradi deb ayta olasizmi? Ha, xudo xolasa bu ishlar, yangi qurilayotgan binolar bu mustahkam, xudo xolasa bu ko'p asrlar turadi, xudo xolasa bu joylar. Sabab ish jarayonini ko'ryapmiz, hammasi xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Demak, yana 100 yil, 200, 300 yillar o'tgandan keyin mana shu Toshkent City haqida ham bizni bugungi davrimiz to'g'risida ham odamlar eslab, ko'z oldida bir yaxshi ishlarni jonlantirib berishadi. Albatta, xudo xolasa bu ishlar, mojarayonlar hammasi tarixga kiryapti. Kelajak avlod bu narsani eslaydi, xudo xolasa. Bu tarixiy bino ixcham, shinam va bahavoki, bu yerga kelsangiz dimog'ingiz chog' bo'ladi. Atrofga fayz tarovat nurlarini sochib turgandek, 100 yildan oshiq hayot yo'lini bosib, yaxshi yomon kunlarga guvoh bo'lgan inshootning o'z tarixi va buguni bor. 1880 yil boshlangan, 1915 yil tugatilgan. Mahalla masjidi bo'lgan, masjid hammasi yopilgandan keyin apteka, mahalla idorasi va hokazo boshqa tashkilotlarga faoliyat olib borgan bu yerda. Undan oldingi mahalla dorni ko'rgan bo'lsangiz, mana masjidga ayvonlari hammasi ikki qavat xonadonga berib olgandi bular. Masjidda ayvonning o'zida 3 xonadon yashagan masjidda. Masjid ikki qavatli uy bo'lgan, bu yerda pastda uylari bo'lgan, imoratlari bo'lgan, shu yerda yashab kelishgan. Bu asosiy xonakob bilan minorasi shu xalq idoralari tashkilotlar joylashgan joy bo'lgan. Men oxirgi shu mahallaning idorasi shu yerda faoliyat olib borgan. City qurilishdan oldi.
top kısmını alınan bolsa, top kısmı o'sha davrda 19-20 asır başı da qilingan tomida o'sha ancha chirib, xususiyatini yo'qotgandi. Xuddi shu uslubda shu bo'ch tiklandi. Tunkada rangini ham asl rangiga keltirib qilindi bu narsa. Mana shu ish iromlarni ko'rgan bo'lsangiz, o'ziga xos dizayni bor. Bu ham o'sha eski o'zini ish iromlari endi chirib odat ham bo'yandi. O'shani andazasi olib, xuddi shu tiklab qo'yilgan ish iromlari ham shuali ko'rinish va o'sha eski qadimgi o'zini ko'rinishda. Mana ayvon keldan bo'lsak, shu ayvonni ham mana shu ustunlari ustunlari ham o'sha shakli bundan oldin o'ymakorlik bo'lmagan. Tekis bo'lgan. Endi bu yerda xonadon yashayapti, qomg'ishdan devor qurib, g'ishchi orasida qolib ketgan bular ustunlari. Endi yillar davomida zax, suv natijasida keyin o'sha g'ishchi ichida turgan hisobiga chirib tom bo'yandi. Shu holatini o'zi tiklandi, azro o'yma berib, bezak berildi bu narsaga. Bir tepadagi ayvonni toqlari, qalamlari, mana bular ham hammasi bezak berilib, mashab tiklangan, asliga yaqinlashtirib qilingan. Fundamenti g'ishtdan bo'lgan. Biz buni hammasi tiyini mustahkamlab, o'sha zax o'tmaydigan qilib, mana hol ko'rib bo'lsangiz, hech qayerda zax chiqotgani yo'q. Bu inshoot ayvoni yozgi namozxona deyiladi. Xonako, qishki namozxona, darvoza xonasi va minoradan iborat. Ikkita gumbazli. Bitta katta gumbaz darvozaxonaning tepasida, kichkina gumbazi minoraning tepasida. Bu o'sha 19-asr oxiri 20-asr boshida bo'yancha o'zlarining milliy uslubda qilinmagan. Bu ko'proq Yevropa uslubiga yaqin qilib, o'sha paytda yengillik. Minorasi balanmas ekan-a unchalik. Yani, minorasi balan emas. Endi oldin ko'p mashhur minorasi balan bo'lmagan, chunki bu mahalla masjidi. O'sha mahallaning o'ziga o'sha ozoyitilganda bo'sh e'tiborsi bo'ladi. Chunki hatto mahallaning o'zining masjidi bo'lgan, minoram balaroq qiyanda u hammas birovga xabar beradi ozoyitilayotgan paytda. Bu hammasi hisob olingan o'sha mahallaning o'zi yetilgan qilib. Minorasi ham mana mana shu qismi, barcha qismlari siljib qishigandi. Shuni ham ochib, tiklab hammasini o'sha eski holatiga olib kelingan. Bu yerda ko'rdingiz, butun bog' ko'rinadi, shu keng qurilgan imoratlar ko'riladi. Bizga manzarasi chiroyli joy bo'lgan hozir. Va darchalar hammasi g'ishdan urib yopilgandi. Ta'mirlashdan oldin. Yoforilgandi. Bu ba'zidan chiqmasligi uchun. Va hozir eski holga olib kelib, chiroyli qilib qo'yildi. Ha, bu yerga qarasiz, o'sha Xalqlar do'stligi saroyi, bu yerda hokimiyatlar, mana Kongress xol, bog', bu tarafda konservatoriya, ha, bu tarafda o'sha Alisher Navoiy ko'cha yangi tushgan imoratlari hammasi yaqqol ko'rinib, chiroyli manzarali bo'lib turibdi. Endi Arjon masjidi arxiv hujjatlarini yig'ganmandi. Haqiqatan buni loyihalashda qurishda mahalliy ustalar ishlagan. Lekin 1915-yilga xos mana me'morchilik bir namunasi bo'lib qadrlaydigan joylar bo'lgan. Inshoot shunda qurilganki, bir tarafidan bizdan anana bo'lgan sharq tarafidan ayvon qurilgan. Ayvonlari bo'lgan. Lekin bu masjidda ko'p davr ishlamagan. 5-6 yil mana 15-16 yil qurilgan bo'lsa, 2-3 yil qurilgandan keyin 20 yilda bekilgan. 20 yilda bekilgandan keyin buni yoniga g'arbiy tarafdan 2 qavatli qilib inshoot qurishgani, lekin shu paytda 20 yilda mana shuni qurib yurgan ustalar bo'lgani uchun bular ham shu ananada qurishgan. Sahal ananasi bog'lanib qolgandi. Ko'plar aytadiki, mana bu qurilgan 2 qavatli inshooti bu tarixiy jihatdan o'ziga qadrli deyishadi, ammo lekin bu masjidga bog'liq bo'lmagan, lekin ustalar qurilgan turar joy inshootlari bo'lgan. Bu 20-30 yilda qurilgan, lekin shu paytda masjid qurilgan ustalar ham g'isht terish usullari bilan ishlatishgan. Lekin buni ayvonlarini, ustunlarini bu tarafidan olib bu yoqqa ishlatishgan. Shu yillari
Maçtı eski halatı umuma uzerip getirilgen o. Lekin bana şu vakti gelip hazır günde hakikaten şu 20. asır başıga has bana şu Toshkent'teki kurulgen maçların bir namunası bu saklanıp kaldı. Bu cüde kere, tarihi cihetten kere bu bugün tadbirli kusallığına. Qolaversa xuddi shu joylar tarixi bilan qiziqsangiz kutilmagan ma'lumotlarga ega bo'lasiz va bu obodonchilik va bunyodkorlik bejiz emasligini, Alloh nazar qilgan tabarruk aziz joylardan ekanini anglab yetasiz. Demak, Qoratosh mahallasi bilan tanishamiz. Tarix zarvaraqlarini o'qishda davom etib, Qoratoshiylar davrida to'xtalamiz. Bu borada bizga olimlar ko'magi asqotadi. Shunday qilib navbat siz nima deysiz sahifasiga. Agar biz insoniyat tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, ko'ramizki, qayer sir suv va tabiiy jihatdan qulay makon bo'lsa, odamzod o'sha joyda kelib joylashgan. Ma'lumki, Toshkent viloyati ham, Toshkent shahrining o'zi ham juda qulay bir geografik joyga joylashgan. Har tomonlama uni havosi ham, uni suvlari ham, yeri ham unumdor. Mana shunday joyga qadimdan insonlar kelib joylashib, makon tutgan. Shu bois ham Toshkent qadimiy tarixga ega. Eng qadimgi tarixga qaraydigan bo'lsak, mana keyingi manbalarda 2000 yil, 2700 yil degan gaplar va agar tarixga chuqurroq kirsak, mana ma'lum bo'layaptiki, Toshkent tarixi biz uchun albatta juda ham aziz va arzili tarix. Avesta kitobida Toron haqida gap bor, Toshkent haqida gap ketgan. Hattoki Abrayxon Beriniy ham aytadilarki, Toshkent deydi, shosh deyiladi. Demak, bu tosh shahar deb aytganlar. Va ko'pgina biz Xitoy manbalarini ko'rsatganimizda ham Toshkent haqida juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Endi biz vazifamiz ilmiy jihatdan o'rganishimiz kerak, chunki bizning tariximiz juda ham buzilgan. Aynan keyingi 140 yil davomida juda ham buzilgan yoki o'zgartirilgan. Mana masalan olaylik. Qoratosh mahallasi haqida olaylik. Va haligacha Qoratosh mahallasini qanday kelib chiqishi haqida aniq manba yo'q. Lekin o'sha xalqning orasida qolgan gaplarga e'tibor beradigan bo'lsak, aytishadiki, bu yerda Makkadan olib kelingan qora tosh bo'lgan, ya'ni oq tosh bo'lgan, bora-bora o'sha odamlar qo'l surtib o'rgangandan keyin qoraga aylanib qolgan qora tosh. Bu behuda emas. Bilasizmi nima? Mana hozir Toshkent o'sha qora toshning o'rniga shu Toshkent seti tushdi. Demak, shu yerda bir ulug'lar yashagan ekan. Va shu joy, mana qarang, bugungi kunda Toshkentda va mamlakatimiz eng go'zal bir joyga aylanyapti. Bu ham behuda emas. Qoratosh mahallasida men 70-yil, 80-yillarda yashadik. Qoratosh mahallasida mahallaning jamoatchiligi bor edi. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni uni choyxonasi bor edi, markazi. Ziyoratgohi bor edi. Keyin ko'chalar bo'lingan edi. Masalan, O'qchi ko'chasi bor edi yana. Qoratosh ko'chasi bu tomon. Ya'ni mahallada bir tizim bordiki, o'sha tizim saqlanib qolgan edi. Unda ko'chada ketyapsizmi, uni odob bor. To'yga borasizmi, uni odob bor. Demak, gap-so'zni odob bor. Mahallada yig'in bormi, to'y bormi, ma'raka bormi, matam bormi, hammasiga o'zini odob bor edi. Ya'ni shu ko'chaga chiqqan yosh ham bilardiki, agar sal odobsiz qilsa, sal noto'g'ri so'z aytsa, ketayotgan kishi dakki beradi. Yoki hamma ertalab turib eshiklarni oldini supurib qo'yardi, ko'cha top-toza turardi. Qo'ni qo'shnichilik ham, birov yordam berish, mehr oqibat degan tizim bor edi. Toshkentdagi eng mashhur mahallalardan biri edi. Bu yerda juda ko'p iqtidorli odamlar, istodli odamlar, mana Hamza Umarov deylik, shu yerdan men ko'rardik, biz chiqib ketardik, ertalab chiqib ketib teatrga o'tardilar, uni fikrini ko'rardik. Va juda ko'p demak, bizni o'sha
büyük insanlarımız bitken bana bak bir rahmat kısım bunlar yaşayan. Ben Toshkentni bir kaynoq bir go'shasiydi. Toshkentdagi Qoratosh mahallasi haqida so'z yuritar ekanmiz, Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar bo'limi ilmiy xodimi tadqiqotchi Abdusattor Jumanazarning fikr mulohazalarini berib o'tish o'rinli bo'ladi. Sababi aynan shu kishi Qoratosh ustida uzoq yillar davomida izlanish olib borib, Qiziqarli nomli kitobining chop etilishi ham shundan dalolat beradi. Qoratosh mahallasi Beşiyoğaç dağızı'ya kirli. Garbi tamamen Kökçe bilen koşunaydı. 18'de ahırı, asasen 19'de başlarından Beşiyoğaç dağızı da Qoratosh mahallası meşhur bula başladı. Şimdi uyarıda Hüttü Hazreti İmam Kökçe ya ki Şeyhan Tavur Madani Marfi merkezler sınırı uyarıdan bir madani merkez payda buldu. Nima uchun Qoratosh deb atalgan? Javobini topish uchun urinib ko'rdim. Hozirgi Qoratoshning chekkasida xalqlar do'stligidan serkka qarab ketadigan yo'lning u yoqdan kelishda chap qo'l tomonda, serkdan boshda o'ng qo'l tomonda bir hammom topilgan. Ko'milib ketgan, lekin pastki qismlari biz butun yaxshilanib qolgan ekan. Shunda Ahad Muhammad Xo'jayev, adashmasam, akademik nomi yaxshi insonadi, o'zini ham tanirdim. Kim ular shu yerda tadqiq qilib, o'sha joyning tarixini bu yerda toshlardan qurilgan qora toshlar ishtirok etgan qurilishlar bo'lgani uchun xalq bu joyni Qora Tosh mahallasi deb atab ketgan. Bu taxminan 16-asrlar atrofida sodir bo'lgan deb yozgan. 2000-yilgacha chiqqan Toshkent ensiklopediyasi qomusida u kishining gaplari takrorlangan. Keyin bu qamuslar boshqacha tuzildi. Shunda Qoratosh nomining olinishiga kimdir Makka tarafdan Qoratosh olib kelgan. Keyin hovlisiga qo'ygan. Shundan bu joylarning nomi Qoratosh bo'lgan degan qarashlarda ham o'qidim keyingilarda. Ma'lumotlar bari yaxshi. Ammo biz eshitganda doim uning hayotga qadalib turgan ildizini ko'rishni istaymiz. Endi arxeolog ham o'zini sohasi bo'yicha fikr bildirganda. Lekin birorta manbadan eski o'rda qurilib, uning atrofida hammomlar va qora toshlar ishlatilgani haqida yozib qoldirilmagan. Men Ahmad Mahdum Qoratoshi, Muhammad Ali Qoratoshilarning tarixiga duch kelib qoldim. Endi bir opamiz bor, Muxlis opa deydi, qo'lda bir nashr qilinmaganini ko'rdim da, kompyuterdan chiqarilgan, yaxshi qilingan ishni ko'rib qoldim. Ichida muhr bor ekan ikkita. Bularning ichida ko'pchiligi Qoratoshi, Muhammad Ali Qoratoshi, Ahmad Mahdum Qoratoshi. 6-tami 7-ta boshqa Qoratoshilar ham chiqdi. Ba'zilari xattotlar. Qadimgi kitoblarni ko'chirgan va oxiriga Qoratoshi nisbasini yozib qo'yadi. Keyin yillarini aniqlashga harakat qilganimda eng qadimisi 1811-yil bo'lib chiqdi. Kim bu Qoratoshilarni o'zini tarixini izlab ko'rdim. Nima uchun o'ziga bunday nisba qo'ygan? Nisba odatda ko'proq yashagan joyiga qarab oladi. Keshlik bo'lsa keshik, nasablik bo'lsa nasabiy, buxoralik bo'lsa buxoriy. Mana shunaqa nisba olinadi-da. Bu kishilar shu mahalladan bo'lib chiqdi. Endi o'ylang, Qoratoshilar mahallaning nomidan olganmi? Yoki mahallaning nomi bu Qoratoshilarning birortasi shu yerda yashagani uchun shu kishining nomini atalib qo'yganmi? Shunda 1811-yilda belgilab olib Qoratoshilarni o'rgana boshladim. Shunda katta bir tarix ochildi. Muhr bu Naqshbandiy mujaddidlarning silsilasi edi. Silsila bilan shajarani farqi bor. Shajara ko'proq nasabga nisbatan ishlatiladi, kelib chiqishga nisbatan. Avlodiy, ajdodiy tarixiy davomiyligini ko'rsatadi. Silsila bu ko'proq tariqatning davomiyligini ko'rsatadi, tarixini ko'rsatadi. Shu Naqshbandiy mujaddidligi menga yordam berdi izlashimga.
bitta silsila. Faqat tarmoqlarga kengayib ketaveradi keyin. Qaratashiylarni birinchisini Muhammad Qayyum Qaratashiy degan nomi bor. Bu ham qadimgi manbalarda shu shaklda keladi. Xalifa Muhammad Qayyum yoki Xalifa Abduqayyum, ikki bitta shaxs. Uchinchi mashhur nomi ham bor. Muhammad Mir Kashmiri. Bu kishi Hindistondan kelgan. Hindistondan Samarqandga keladi. Muhammad Musa Dahbiri deydi. Shu kishidan ta'lim oladi. Keyin u kishi Hindistonga ketadi. Hindistonda Mirza Joni Jonon ismli mashhur shaxs o'tgan, shayx. Shu kishidan borib ta'lim oladi 4 yil. 1781 yillarda qaytib kelganda Musaxon Dahbiri vafot etgan ekan u kishi. Samarqandda qadimgi mashhur Qonigil maydoni bor. Shuning yonida Baxshitepa degan qishloq bor, hozir ham bor. Ba'zilar Vaxshitepa deb yozadi hozir. O'sha yerda yashagani yozilgan. Keyin u kishi bir kuni endi voqea qiziq. Hajga ketayotganda uxlaydida, mudraganda tush ko'radi. Tushida ustozi Mirzajon Jonon ariq ochayotgan bo'ladi. Keyin ariqni boshini ikkiga bo'ladi. Ikkita shoh qiladi ariqcha. Shunda men bitta yo'lda ketyapman, demak bu yo'l ikkiga ajraladi deydi. Biri Madina, ikkinchisi Makka. Demak ikkovga ham borayapman. Bitta o'g'limni Madinaga xizmatga qo'yaman deydi. Bittasini Makkaga deydi. O'g'li Muhammad Ali. U kishini ham bir joyda Muhammad Ali, bir joyda Mir Ali. Keyin u kishiga nisba qo'shilgan Qaratashiy. Makkada Ka'bada xizmat qilgan. Xizmatkor bo'lgan. Keyin Qaratashiy nisbasini boshqa joylardan axtara boshladim. 10 ga yaqin Qaratashiylar. Ulardan kamida yasi xuddi shu ishni qilgani uchun Qaratashiy nisbasini olgan ekan. Bunga deyarli shak shubha qolmadi. U kishi qaytib keladi bu yerdagi xizmatdan keyin. Keyin Toshkentda aynan shu Qaratash mahallasiga kelib o'rnashadi. Lekin u kishigacha birorta shaxsda nisba yo'q, Qaratashiy nisbasi yo'q. Bu 1790 yillardan keyinga to'g'ri keladi. Mana shu ham manbada yozilgan voqea. Ham mantiqqa ham to'g'ri keladi. Mana shunaqa fikrlar, manbadagi ma'lumotlar hammasi qo'shilib, uyg'unlashib, birikib tarix shunaqa chiqdi. Qaratash mahallasi 19 asr boshlarida shunday nom bilan atala boshlagan. Hozirgi Qaratash va Tashkent City deb ataymiz-ku. Hozir mashhur yirik qurilishlardan biri O'zbekiston bo'yicha. Ka'ba bilan tarixi bog'liq. To'g'ridan-to'g'ri. U yoqdagi jarayonlar keyin bu yerda davom etadi. Bu yer ma'rifat markaziga aylanadi keyin. Haqiqiy, ayniqsa 19-chi asrlarda bu yer markaz darajasiga yetadi. Har bir ishda bir xosiyat bor deyishadi. Yurtimizda azal-azaldan madaniy, ma'rifiy markaz sifatida ma'lum va mashhur bo'lgan joylar ko'p. Beshog'och dahasidagi Qaratosh mahallasi ham ana shunday tabarruk maskanlardan bo'lganligi haqida bilib oldik. Mo'jizalar makoni nomli ilmiy ommabop ko'rsatuvimiz orqali bugun Toshkentning tarixiga bir nazar tashlab, ozmi ko'pmi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Eng muhimi poytaxtimiz ham Xiva, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo kabi ulug' tarixiy yo'lni bosib o'tganligiga amin bo'ldik. Lekin bu hali hammasi emas. Keyingi ko'rsatuvimizda mavzuni davom ettirish niyatidamiz. Aytgancha, sirtmoq ota haqida eshitganmisiz? Agar bu haqda to'liqroq bilish istagingiz bo'lsa, keyingi ko'rsatuvimizni albatta ko'ring. Demak, uchrashguncha. Bu yerda o'z zamonasini zabardast ulamolari, avliyolar, faqihlar, muhaddislar saboq berganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'p manbalarda uchratishimiz mumkin. Sultan Mahmudxon Boburning onasining ukasi Toshkent hokimi bo'lgan. Mana davlatimni yarim beraman degan men. Marhamat. Xohlagancha ayting, men sizga xohlagancha mablag' beraman deganda, menga hech narsa kerak emas deganlar. Menga kutubxonangizdan bitta kitob kerak, shuni yozib bering. Ruxsat bering, paytda hukmdorlar ruxsat bergan kutubxonaga kirish uchun. Qish-qishligini qilaversin-u, biz esa ishimizni davom ettiramiz. Chunki atrof mo'jizalar makoniga xos tarzda jilolanadi.